Poytaxt viloyatining Nurafshon shahrida O'zbekiston Respublikasi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Toshkent viloyati kengashi tomonidan Shunqorlar harbiy sport o'yinlarining viloyat bosqichi o'tkazildi. Jarayonlardan hamkasbimiz Fayziddin Muhiddinov xabar qiladi. Vatanparvar tashkiloti Toshkent viloyati o'quv muassasalari o'rtasida bo'lib o'tgan bellashuvda Toshkent viloyatining shahar va tumanlardan jami 14 ta jamoa vakillari ishtirok etdi. Musobaqa 3 bosqichda o'tkazildi. Birinchi sport bosqichi. Bunda jamoalar o'rtasida turnikda tortilish, duatlon sport musobaqasi va 100 metrga yugurish shartlari o'tkazildi. Ikkinchi bosqich harbiy amaliy mashg'ulotlar. Mazkur shartda jamoalar uzoq masofaga granata uloqtirish, harbiylashtirilgan estafeta musobaqalari hamda pnevmatik qurollardan o'q otish bo'yicha bahs olib borishdi. Uchinchi bosqich harbiy vatanparvarlik bloki. Ushbu bosqichda qatnashchilar O'zbekiston harbiy tarixi bo'yicha savollarga javob berib, o'zlari tayyorlagan fotoalbomlarni hakamlarga taqdim etishdi. Hay'at a'zolari esa ularni baholab bordi. Bundan tashqari har bir jamoalardan bir vakil "Men nechun sevaman O'zbekistonni" mavzusida 5 daqiqalik taqdimot ham o'tkazishdi. Shunqorlar harbiy sport o'yini ahamiyati shundaki, bir yilda bir marotaba o'tkaziladi. U 3ta bu bosqichdan iborat. Misol uchun birinchi bosqichi tuman shaharlari bosqichi hisoblanadi. U tuman shaharlar bosqichi undan oldin ana shu sentyabr oylarida o'tkazildi. U tuman shahar bosqichlaridan g'olib jamoalar mana bugungi hozirgi viloyat bosqichiga chiqib keldi. Mana shu tadbirimizda yoshlarimiz o'zlarini jismoniy chiniqqanligi, faqat endi bu yerda nafaqat jismoniy tayyorgarligi, boy tariximizni bilishlari darajalari bo'yicha ana shu bosqichma-bosqich bilim darajalari sinaldi. Jamoalarni tarkibiga e'tibor bersak, nafaqat o'g'il bolalar, uning ichida qizlarni ham jalb qilganligi mana shu tadbirda o'ziga xosligini ko'rsatib turibdi. Erta tongdan boshlangan musobaqa turli bahs va munozaralarga boy tarzda oqshomga qadar davom etib va nihoyat umumiy natijalar e'lon qilinadigan fursat ham yetib keldi. 3-o'rin Chirchiq avtomobil maktabi. 2-o'rin Qibray Tavataysi. Bugungi musobaqamizda mutlaq g'olibasi komanda Gazalker Do'stika. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti viloyat kengashi tomonidan o'tkazilgan Shunqorlar harbiy sport o'yinlari musobaqalarining viloyat bosqichi o'z nihoyasiga yetdi. G'olib jamoa a'zolariga navbatdagi respublika bosqichida omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz.